Men shakarchoyman. Kuningni men bilan boshlasang, bir necha soatdan keyin kuchsiz va holsiz qolasan. Men iliq suvman. Agar meni ertalab ichsang, metabolizmni ishga tushiraman va toksinlarni yo'qotaman. Men limonman. Agar meni va bir qoshiq asalni suvga solib ichsang, immunitetingni mustahkamlayman. Men kofeman. Agar kuningni men bilan boshlasang, hazmni tezlashtiraman va ochlik hissini yo'qotaman. Men ko'k choyman. Yomon xolesterinni kamaytiraman va yuragingni himoya qilaman. Men ромашка choyman. Asabni tinchlantiraman va uyquni yaxshilayman. Men lavanda choyiman. Tinch uyqu va xotirjamlik beraman. Men dolchin choyiman. Hazmni yengillashtiraman va dam bo'lishini kamaytiraman. Men anorman. Qon aylanishini yaxshilayman va yuragingni qo'llab-quvvatlayman. Men quvnoq imbirman. Hazmni yaxshilayman. Qorin dam bo'lishini kamaytiraman. Men sabziman. Ichaklarni tozalayman va hazmni yaxshilayman. Men olmaman.